Rasululloh alayhissalom aytdilarki, boshqa oylarda yo'q bir kecha bor. U kecha xayrun min alfi shahr. U shu kechani agar topib, qo'ldan kelgancha bedorlik bilan, ibodat bilan, yaxshi ishlar bilan o'tkazgan odamga xayrun min alfi shahrin. 1000 oyda ibodatidan, savobidan ko'proq ibodat savobni Xudo beradi deb Laylatul Qadr kechasiga ishora qilgan ekanlar. Ya'ni bu degani boshqa oylarda yo'q bu narsa. Yana boshqa oylarda yo'q bizga berilgan imkoniyatlardan biri Ramazon oyida boshqa oylarda qilingan ibodat, yaxshi ishlarda savobi ko'paytirib beriladi. Hadis payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar, boshqa oylarda qilingan farz amal agar Ramazon oyida qilinadigan bo'lsa, 70 barobar savobi ko'p bo'ladi degan ekanlar. 70 barobar. Bu degani bugun o'qigan bomdotimizga 70 ta bomdod berildi degan. Shuning uchun zakotni boshqa oyda ham bersa bo'lardi, lekin Ramazon oyiga to'g'rilaymiz bilsalang zakot. O'zi yil 12 oy zakot bersa bo'laveradi. Ramazon oyida berish kerak degan joyi yo'q, lekin Ramazon oyiga belgilab qo'yganimiz sababi har Ramazonda bir yilda bir beriladi-yu zakot. Boshqa oyga qaraganda, masalan, hozir 6-chislodan roza boshlagan bo'lsak, 4-chisloda kim zakot bergan bo'lsa, zakoti ado bo'lgan. Lekin hozir shuni bugun, erta indin qilib Ramazon oyida bersa, 70 barobar savobi ko'p bo'ladi. Yana boshqa oyda beriladigan yo'q imkoniyat bu oyda berilishi. Rasululloh alayhissalom hadislari bor. Bu oyda bitta nafil ibodatga Xudo farzi ajrini, savobini beradi dedilar. Buni alohida payg'ambarimiz alayhissalom to'xtalib o'tganlarning sababi bu juda katta imkoniyat degan. Nafil degani qo'shimcha ixtiyoriy ibodatlar degan. Masalan, bir odam yo'lga tupurib ketdi. Uni turpoq bilan ko'mib qo'yish nafil ibodat. Lekin shu oyda shu ishni qilayotgan bo'lsak, juda katta ajr beryapti. Yo'lda ketayotdik. Sizga yo menga kimgadir odamlarga xalaqit qiladigan nimadir turibdi. G'ishmi, toshmi, shisha siniqmi, miqmi, shurubmi, yo bir yomon bir hayvonning o'ligimi, yo chuqurmi, nimadir xullas. Shuni agar chekkaga bunday olib qo'ysak, chuqur bo'lsa yamab ketsak, kimgadir zarar yetkazadigan nimadir bo'lsa olib qo'yib ketsak, mana shu oyda Rasululloh alayhissalom aytdilarki, farzi savobini beradi dedilar. Buni his qilish uchun nafil bilan farz qaysi darajada ulug' ibodatligini his qilishimiz kerak biz. Uni tushunishimiz kerak. Tushunmagan odam endi farz, nafilga farz berilar ekan deb o'tiraveradi. Tushunmaydi uni. Hali bolachaga uni o't tushamagin, kuyasan, siz iminda borib ushlaydi-yu, tushunmagan uchun. Islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. Chunki biz bugun, azizlar, masalan, g'iybat harom desa, o'sha sekunddan taqattaq g'iybatni to'xtatishlik uchun harom nimaligini bilishimiz kerak. Lil halal hisabun va lil haromi azabun. Qiyomat kunida halol narsalarga hisob kitob qilinasan. Haromga to'g'ridan to'g'ri azob, o't, do'zax, qiyinchilik xolos. Harom Alloh qilmagin degan ishni qilib qo'yishiga harom bo'ladi. Robbul alamin, butun olamlarning Robbisi bo'lgan Alloh qilma deyapti shu ishni. Buning uchun biz mana shu bitta g'iybatni misol qilsak, endi harom narsalar ko'p. G'iybatni misol qiladigan bo'lsak, shu g'iybatni kim harom qildi? Jabroil bas, yo'qda jin bas, yo'qda inson bas, Alloh harom qildi. Siz bilan meni yo'qdan bor qilgan Xudo harom qildi. Shuning uchun bu haromni yomon ekanligini, gunohi kabira ekanligini his qilish uchun bugun biz birinchi o'rinda Robbimiz Allohni tanishimiz kerak. Qanday zotligini his qilishimiz kerak. Agar u rahim qilsa, fazliga olsa, qanaqangi rohatlar berishini ham biz his qilishimiz kerak. Agar g'azab qilsa, azoblayman desa, shunday zotni azobini bunday o'z aqlga olmaydi-yu. Sal bir o'ylab ko'raylikda, harom narsani qilgan odam azoblanadi agar tavba qilmasa. Lekin bugun biz musulmonlarning eng og'riq nuqtalarimiz, kamchiliklarimizdan bittasi, hamma biladigan, eshitsa, ko'rsa obro'yimizga zarar yetadigan, sharmanda bo'ladigan haromlarni qilmayapmiz. Aroq ichmayapmiz, nasha chekmayapmiz. Bekitib chekayotgan namozxonlar ham ko'p nashani. Endi uni hidi kelmaydi, chekayotgan ko'p endi bor. Desa zinodan saqlanyapmiz. Lekin sharmanda bo'lmaydigan harom ishlarni gapirayotgan mandan boshlab hammamiz qilyapmiz. U nima desa, begona ayollarga qarash, telefonda uyatsiz narsalarni ko'rish, yo birovni ermay qilish, yo birovni g'iybat qilish. Qani g'iybat qilmaydigan musulmon? Qani internetlik telefon ishlatib, telefonida Alloh uchun uyatsiz narsa ko'rmaydigan? Qani Alloh uchun birovdan qo'rqib, kaltaydan qo'rqib biz Alloh uchun birovni g'iybat qilmaydigan qani musulmon? Xudo bizni iymoni borlarni bir-birimizni yaxshi ko'rish deydi. Qur'onda yaxshi ko'rasan bir-biringni degan. Urushmaysan degan. Janjal qilmaysan degan. Qalbingda bir-biringga nisbatan adovat, dushmanchilik, xafachilik, bir-biringga nisbatan mensimaslikdan olib yurmaysan degan. Bugun qo'lini ko'tarsin desa birorta musulmon yo'q. Qalbida boshqa musulmonga nisbatan
xapachiligi, kibri, dushmanchiligi yo'q, musulmon yo'q hozir. Katta gapirib olmasangiz, katta gapiraverman agar shuni katta gapni bilsangiz. Musulmonni o'zi aslida yomon ko'rishi haqqi yo'q. Musulmonni yaxshi ko'rishi vojib. Agar o'sha narigi musulmonda hazar qilinadigan ishi bo'lmasa, sharti bor to'g'ri. Lekin bugun siz meni yomon ko'ryapsiz. Bugun men sizni yomon ko'ryapman. Tagida tubida Xudo uchun emas, nafs uchun. Faqat nafs yotibdi xolos. Yaxshi ko'ryapmiz nafs uchun, yomon ko'ryapmiz nafs uchun. Alloh uchun yomon ko'r, Alloh uchun yaxshi ko'r. Shunda eng katta yaxshi amalni qilgan bo'lasan deb payg'ambarimiz alayhissalom marhamat qiladi.